muhokama qilinayotgan loyihamiz bu We Empower loyihasi. Loyiha aynan Birlashgan Millatlar Tashkilotini maxsus o'sha yangi yo'nalish. Nodavlat notijorat tashkilotlar ham bor, tashabbuskor guruhlar ham bor. Qanaqa prognoz nima bo'ldi-yu, real natija qanaqa bo'ldi? Tashabbuskor guruhlarimiz bor. Bularni ham biz birinchi bir planga olib chiqishni maqsad qilib qo'ydik shu loyihamiz ortidan. Jamiyatimizda bo'layotgan masalalarni birgalikda muhokama qilib, hal qilishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum qadrli kuzatuvchilar. Biz bugun O'zbekistonda ayollar tashabbusini qo'llab-quvvatlash va ularni fuqarolik jamiyatida o'zining hissalarini qo'shishga qaratilgan ko'plab loyihalarni amalga oshirayotgan Taraqqiyot nodavlat notijorat tashkiloti mas'ullari hamda bugungi kunda Farg'ona va Toshkent ayollari o'rtasida juda ham mashhur bo'lgan loyihalardan biri We Empower loyihasi koordinatori Nargiz opa bilan suhbatdamiz. Kelinglar, bugun biz loyiha haqida umumiy tushunchani bizni kuzatayotganlarga bersak va undan keyin bu loyihada aynan Taraqqiyot nodavlat notijorat tashkilotining o'rni qay darajada? Shular haqida gaplashsak. Marhamat, Nargiz opa. Rahmat, Zarnigor. Loyihamiz haqida gapiradigan bo'lsak, qisqacha loyihamizni yo'nalishi bizni Taraqqiyot nodavlat notijorat tashkilotining bir asosiy yo'nalishlaridan biri va hozirgi kunda ayollar boshqaruvidagi nodavlat tashkilotlariga juda ham katta e'tibor berilganligi sababli va fuqarolik jamiyatida ayollarimizni roli juda ham baland bo'lganligi va ular orqali o'zgarishlarga erishishimizni niyat qilgan holda mana shu loyihani yozganmiz va amalga oshirib kelyapmiz. Tushunishimiz bo'yicha loyiha aynan Birlashgan Millatlar Tashkilotini maxsus o'sha yangi yo'nalish, ya'ni O'zbekistonda faoliyat ko'rsatmagan, endigina kirib kelayotgan yo'nalish haqida, yo'nalish bilan hamkorlikda amalga oshirilmoqda. Agar mumkin bo'lsa, hamkorlikdagi tashkilotlar haqida ham ma'lumot berib o'tsangiz. Rahmat. O'zbekistonda juda ham ko'pgina Birlashgan Millatlar Tashkilotlari, vakolatxonalari, bo'limlari ish yuritadi. Bizning loyihamiz mana shu Birlashgan Millatlar Tashkilotini boshqa bir yo'nalishi bu Demokratik fondi tomonidan moliyalashtirilgan. Bu fond orqali O'zbekistonda bu birinchi loyiha va bu bizga katta mas'uliyat beradi va bu fondni yo'nalishlari bo'yicha ham bu loyihamizdagi yo'nalishlar o'zgacha bir tusga kirdi va bunda nodavlat notijorat tashkilotlari va tashabbuskor guruhlar hamkorlikda turli xil kichkina loyihalar amalga oshirishi ko'zda tutilgan. Biz loyihamizda jami 20 ta nodavlat notijorat tashkilotlari va 20 ta tashabbuskor guruhlar vakillari bilan loyihamizni birgalikda olib boryapmiz. Asosiy maqsadimiz loyihamiz davomida aynan mana shu hamkorlikda yo'lga qo'yish. Bu nodavlat tashkilotlari bilan birgalikda mana shu norasmiy bo'lsa-da o'zini faoliyatlari bilan juda ham ko'p ishlarni amalga oshirayotgan tashabbuskor guruhlarni birgalikda mana shu faoliyatga yo'naltirish va yana ham ko'proq natijalarga erishish. Tushunarli, rahmat kattakon. Keyingi savolim Feruza opamga. Feruza opa, mana aynan bu loyihani amalga oshirishdagi O'zbekistondagi tashkilotlardan birisiz. Tashkilotlardan birining rahbarisiz. Agar mumkin bo'lsa, bugungi kunda fuqarolik jamiyatining qurilishida va O'zbekistonda o'sha aynan respublikada rivojlanayotgan ayollar, siyosatdagi ayollarni qo'llab-quvvatlashga bag'ishlangan mana shu deydik faoliyatini qo'llab-quvvatlashga bag'ishlangan mana shu tashkilotni umumiy faoliyati aynan nima uchun aynan mana shu loyihani olib kelishni maqsad qildinglar? Bundan ko'zlanayotgan maqsad nima? Kelajakdagi natijalar qanaqa kutilyapti? Va deylikki, shunga o'xshagan qanaqadir loyihalar amalga oshirish rejada bormi? Rahmat Zarnigor, savollar uchun juda ham o'rinli savol bo'ldi deb o'ylayman. Bugungi kunda Respublika taraqqiyot markazi juda ko'p yo'nalishlarda faoliyatini olib boryapti va bulardan eng yorqin bir loyihalarimiz aynan ayollarni ijtimoiy-iqtisodiy qo'llab-quvvatlash sohasida, yo'nalishida. Ko'pchilik biladi, taraqqiyotni respublikamizda ko'proq
infratuzilmalarni yaxshilash, aynan ichimlik suv, olis hududlarni, qishloqlarni ichimlik suv bilan ta'minlash bo'yicha katta loyihalar bilan tanilganmiz. Ko'pchilik taniydi, lekin bizni boshqa loyihalarimizni, boshqa yo'nalishlarimiz kamroq eshitishgan. Shu o'rinda men aytib o'tmoqchiman. Respublika taraqqiyot markazi nafaqat olis hududlarni ichimlik suv bilan ta'minlash, balki ayollarni kasb hunariga o'qitish, o'zlarini bizneslarini ochishda yo'l yo'riq ko'rsatish kabi loyihalarni ham amalga oshirib keladi. Va shu o'rinda bugun muhokama qilinayotgan loyihamiz bu We Empower loyihasi, hozir aytib o'tdik. Bu loyihamiz o'z o'rnida juda ham bir muhim va dolzarb masalani ko'taradiki, ayollar yo'nalishida ish olib borayotgan, faoliyat olib borayotgan nodavlat notijorat tashkilotlarning salohiyatini oshirish. Va shu bilan birgalikda nodavlat notijorat tashkiloti bo'lib ulgurmagan tashabbuskor guruhlarimiz bor. Bularni ham biz birinchi bir planga olib chiqishni maqsad qilib qo'ydik shu loyihamiz ortidan. Chunki ko'pchilik bilamiz, biz ko'p urg'uni nodavlat notijorat tashkilotlarga beramiz va ularni qilayotgan loyihalarni qo'llab-quvvatlaymiz. Birgalikda hamkorlik qilamiz. Lekin sahna ortida bizda shunaqa ham bir kuchli tashabbuskor guruhlarimizni ko'pchiligimiz tanimaymiz. Vaqti kelganda ularni qilayotgan loyihalaridan biz o'rnak olish darajasigacha kelgan shunaqa bir tashabbuskor guruhlarimiz bor. Biz shu tashabbuskor guruhlarning ichida aynan ayollar, qizlar sohasiga taalluqli tashabbuskor guruhlarni tanlab oldikda, asosiy maqsadi loyihani bu yerda shu nodavlat notijorat tashkilotlarimizga shu tashabbuskor guruhlarni tanishtirish va kelgusida birgalikda hamkorlikni o'rnatish va ko'p hollarda bir-birlariga yordamchi sifatida bularni bir platformada to'plash vazifasini maqsad qilib qo'yib shu loyiha yozilgan. Va bugungi kunda bu loyihamizni bir qancha etaplardan o'tdi. Farg'ona va Toshkent viloyatlarida o'sha 40 dan ortiq ham nodavlat tashkilot, ham tashabbuskor guruhlar bir-birlarini tanishdi. Biz bu platformadan kutayotgan asosiy natijalarimiz kelgusida loyihalarni shunaqa yozishimiz kerak yoki birgalikda amalga oshirishimiz kerakki, biz kengroq qamrovni belgilab olishimiz kerak. Chunki ko'p nodavlat notijorat tashkilotlari bilan biz gaplashganimizda, ya'ni o'sha birlamchi suhbat olib borganimizda ularda qiynayotgan bir qancha masalalar bor. Shu qiynalayotgan sohalardan bittasi bu inson resurslaridan oqilona foydalanish. Ya'ni biz bilamiz, nodavlat notijorat tashkiloti loyihasi bo'lgan davrdagina o'zlarini bir doimiy xodimlarga ega bo'lishadi. Loyiha yakunlangandan keyin bularda xodimni ushlab turish yoki ular bilan kelgusiga yana bir loyihalarni yozish qiyinchilik tug'diradi. Chunki hammasi borib moliyaviy tanqislikka borib uchraydi, taqaladi. Lekin tashabbuskor guruhlar bilan gaplashganingizda bularda o'sha g'oya bor, tashabbus bor, o'zlarida shijoat bor. Bularga bir katta moliyaviy yordam bo'lmasa ham qattandir shu o'zlarida shu shijoatni topib, kichkinagina o'sha yordamlar bilan ham katta loyihalarni amalga oshirishyapti. Va biz buni taqdimotini qilganimizda nodavlat notijorat tashkilotlarimizga bu juda ham bir yangi bir qirralarni ochilish sifatida ko'rishdi bularni. Demak, hamkorlik qilsak biz ko'p narsaga erisha olamiz ekan. Kichkina loyihalardan katta loyihalarga biz o'ta olamiz ekan. Birgalikda kuch bo'lib, birgalikda harakat qilsak degan bir nimaga kelishdi, g'oyaga kelishdi. Va bugungi kunda shu hamkorliklarni kuchaytirish borasida biz neformal tarmoq sifatida hozir nodavlat tashkilot va tashabbuskor guruhlarni bitta platformada shu tarmoq sifatida yig'a oldik bugungi kunda. Ha, albatta. Qadrli kuzatuvchilar, yana bir narsani aytib ketmoqchiman. Men aynan mana shu loyihada qatnashib, ishtirok etib, tashabbuskor guruh sifatida o'zim ham shaxsan ishtirok etdim. Va aynan o'sha Qizlar ovozi klubi bilan birgalikda, jamoasi bilan birgalikda qatnashdik. Chunki haqiqatda to'g'ri gap aytdingiz, hozir ta'kidladingiz bizga. Ya'niki biz ham oddiy kichkina volontyorlardan iborat bo'lgan tashabbuskor guruhmiz va bizga juda ham katta maktab bo'ldi. Aynan mana shu loyiha, aynan o'tgan mana shu yaxshigina treninglar sababli biz o'zimizda o'sha
o'zimizga taalluqli bo'lgan nodavlat notijorat tashkilotlar bilan tanishdik. Ular bilan kichik bo'lsa-da loyihalar yozishni o'rgandik va undan tashqari loyihalarni amalga oshirishda ketadigan jarayonlarda qanday biz yo'l tutishimiz kerakligini tajribali aynan Farg'onani rahbar ayollari, ya'ni nodavlat notijorat tashkilotlarining rahbar ayollaridan, mas'ul xodimlaridan ularning ko'nikmalarini o'rganish, so'rash, mana shu treninglar jarayonida ular bilan suhbat orqali biz o'zimizni shakllantirdik. Loyiha men o'ylaymanki, hozirda juda ham yaxshi darajada ketyapti va aynan bizga o'xshagan yosh o'zi aynan o'z ixtiyori bilan jamiyatda aynan o'zini o'rniga va atrofidagi ayollarni ham olg'a olib ketishni xohlayotgan, qizlarni olg'a olib ketishni xohlayotgan bizdaqa tashabbuskor guruhlar uchun bu ayni muddao bo'lyapti. Men o'ylaymanki, keyingi aynan seminar biz qizlar bilan kutyapmiz. Men ko'p seminarlarga qatnashganligim hisobiga, treninglarga qatnashganligim hisobiga hozir menda jamoadagi qizlar nimaga biz qatnashmaymiz degan g'oyada bular hammasi. Va keyingi albatta kutilayotgan mana shu aprel oyidagi seminar treningda yangi chehralar, ular ishtirok etish xohlayotgan chehralarni qo'shish xohlayapmiz. Chunki nodavlat notijorat tashkilotni bizga o'sha treninglar jarayonida juda ham chiroyli tushuntirib berishdi. Ayni ularni vazifalarini, qay tartibda ular tuzilmasini, ulardagi o'sha loyiha yozish va loyiha yutish, moliyalashtirish jarayonigacha bo'lgan jarayon bizga juda ham chiroyli tushuntirib berildi. Ya'niki biz ham tashabbuskor guruh sifatida juda ham xohlar edik. Ya'niki loyihalarimiz moliyalashtirilsa, albatta uni kengayadi, tarmoqlanishi, kengayishini inobatga olib biz doim homiy axtarishga majbur bo'lardik. Lekin loyiha yozib, masalan, o'sha xalqaro tashkilotlardan bevosita moliyaviy ko'mak olishimiz mumkinligi haqida aynan loyiha bizga shunaqa kattagina tajribalar beryapti. Bu tajribalar haligi biz o'zimizda to'xtamasligi kerak. Shuning uchun jamoa a'zolari ham bilish kerak, ya'niki tashabbuskor guruhlarning ham o'ziga xos bo'lgan jamoasini a'zolari bor va xuddi mana Feruza opam rahbar bo'lsa, siz qaysi bir loyihani koordinator sifatida loyihani davomiyligini ta'minlasangiz, albatta tashabbuskor guruhlarda ham mana shunday loyiha davomchilari bor. Va ular uchun bugungi kundagi aynan mana shunga o'xshagan loyihalar haqiqiy o'rni beqiyos. Ular o'rganish kerak degan xulosadamiz va aynan biz birinchi uchrashuvda o'sha toshkentlik aynan NNO, ya'ni nodavlat notijorat tashkilotidagi o'sha xodimlarni, ya'niki rahbar ayollarini va tashabbuskor guruhlar bilan ham tanishganlik birinchi uchrashuvda. Bu ham juda ham katta maktab bo'lgan edi va menga loyiha davomida yoqqan eng katta yana bir nimalardan, nima deydi, resurslardan bittasi mana shu kitob tarqatilgan bo'lgan. Chunki men haqiqatda biror bir loyiha qilmoqchi bo'lsam, albatta mana shu loyiha davomida chiqqan mana shu broshura orqali men ochaman, oqtaraman va o'zimga yaqin bo'lgan, men amalga oshirmoqchi bo'lgan loyihaga taalluqli bo'lgan NNOni oqtaraman. Yoki bo'lmasa albatta tashabbuskor guruh bilan yana hamkorlik qilishga harakat qilaman. Bu haqiqatda to'g'ri aytyapsiz. Bugungi kunda aynan O'zbekistonda ayollar tashabbuslarini rivojlantirish uchun, fuqarolik jamiyatiga ayollarning o'zining hissasini qo'shish uchun juda ham katta maktab bo'lyapti. Nargiz opa, aynan tashabbuskor guruhlar va NNOlarni respublika hududidan yig'ishi o'zi qanaqa mas'uliyat bo'ldi? Qanday qiyinchiliklar tug'dirdi sizga bu jarayon? Rahmat. Hozir bundan oldin anaqa yaxshi narsalarni aytdingiz, eslatdingiz menga. Mana tashabbuskor guruhlarni roli yoki mana Feruzaxon aytmoqchi, nodavlat notijorat tashkilotlar ham bor, tashabbuskor guruhlar ham bor. Biz o'sha kuzatuvlarimiz jarayonida shu narsani bildikki, ikkala guruh vakillari ham alohida o'zini yo'nalishida ish olib boradi. Lekin o'sha o'rganishlar jarayonida bildik, ikkalasi ham bir-biriga qaysidir ma'noda muhtoj yoki bo'lmasam ikkalasi bir-biriga juda ham foydali tarafdan yordam berishi mumkin. Bu loyihani o'zi yozish jarayonida biz ozgina ikkilangan edik. To'g'risi tashabbuskor guruhlar deganda aynan mana shu hozirgi savolingizda ham bir ulab ketmoqchiman. Tashabbuskor guruhlar aynan kimdir tushungan, bilardi o'zini tashabbuskor guruh sifatida faoliyat yuritayotganini. Bu norasmiy faoliyat, norasmiy guruh bo'lsa-da, lekin juda ham ajoyib namunali ishlarni amalga oshirilganligi. Kimdadir guruhda faqatgina deylik 2-3 ta odam bo'lsa,
kimnidirni faoliyatida 50 ta 100 tadan ham ko'proq vakillar borligini eshitdik. Lekin shunaqa guruhlarimiz bo'ldiki, fuqarolik jamiyatida o'zini bezovta qilayotgan qanaqadir masalalarda, bu bo'ladi sog'lik masalasi yoki imkoniyati cheklangan odamlarga yordam bo'lishi mumkin yoki bo'lmasam ota-onasini yo'qotgan bolalarga qanaqadir bir kayfiyat yaratish uchun o'zini do'stlari bilan qanaqadir tashabbuslar yaratayotgan vakillar ham bo'ldi. Lekin ular o'zini guruh sifatida ko'rishmagan. Biz ular bilan gaplashish jarayonida shu narsani ular ham tashabbuskor guruh sifatida faoliyat yurityapti. Faqatgina o'zlari uchun shu qanaqadir bir struktura sifatida nima deydi, o'zlariga ko'proq ma'lumot kerak bo'ldi. Ya'ni u guruhni olib borish, uni qatlargadir kimlar bilandir uchrashtirish yoki bo'lmasam o'zini qiziqishlarini boshqa guruh vakillariga ham aytib birgalikda faoliyatni yana ham kengroq masshtabda amalga oshirish. Shu jarayonda biz juda ham ko'pchilik bilan gaplashdik va to'g'risi boshida e'lon berganimizda loyihamizga qatnashish uchun tashabbuskor guruhlarni aniqlash qiyin bo'ldi. Va biz qayta tanishlarga yoki bo'lmasam ular bilgan faoliyat yuritayotgan yoshlar yoki kattalar mana biz bildik. Shunaqa guruh vakillarini sekin borligini bildik va ularga shu birgalikda bunaqa loyihalarda aynan nodavlat notijorat tashkilotlar bilan birgalikda o'sishni taklif qildik va menimcha bu ularga ham juda ham yoqdi. Albatta. Bu narsa o'sha birinchi uchrashuvimizda ham bizni ayollarni qo'llab-quvvatlash va shu yo'nalishda rivojlantirish yo'lida bu bizni shunaqa bitta katta uchrashuvimizning birinchisi bo'lgan edi va biz kutganimizdan ham ortiq yaxshi kayfiyat, yaxshi munosabat, yaxshi fikrlar bildik. Bu narsa bizni yana ham ruhlantirdi. Chunki loyihamizni nimasidan, nomidan oladigan bo'lsak, bu aynan O'zbekistonda ayollar tashabbuslarini rivojlantirish va bu rivojlantirish orqali fuqarolik faolligini oshirish. Ya'ni hamma o'zini qanaqadir tashabbusi bilan mana shu faoliyati bilan biz fuqarolik jamiyatimizni rivojlantiramiz. Befarqmasligini ko'rsatish. Befarqmasligini va buni rivojlantirish uchun bitta tashkilot etapma-etap, bosqichma-bosqich kichik natijalarga erishib borishi mumkin. Bu loyihamiz asosiy maqsadlaridan shunday ediki, birgalashib, ya'ni hamma o'zini resurslaridan, bu inson odam resurslari bo'ladimi yoki bo'lmasam tajriba bo'ladimi, bilim bo'ladimi, mana shu narsalarni birlashtirgan holda, bir-birini to'ldirgan holda jamiyatni bezovta qilayotgan qaysidir muammolarga, yechimlarga kelish. Loyiha jarayonida bir savolda prognoz qanaqa bo'lgan o'zi? Nimani kutgandinglar-u? Prognozdan o'tdimi, o'tmadimi? Qanaqa? Prognoz nima bo'ldi-yu? Real natija qanaqa bo'ldi? Loyihamiz o'zi bir nechta etaplardan, bosqichlardan iborat. O'sha birinchi bosqichlaridan biri bu bizda o'rganish jarayoni. O'rganish jarayonida biz Feruzaxon bilan bevosita birga va yana boshqa ekspertlarni bilan birgalikda mana shu o'rganish ishlarini amalga oshirdik. Biz buni diagnostika deb ataganmiz. Birinchi onlayn arizalar, anketalar to'ldirish uchun e'lonlar berilgan. Hamma o'zini qiziqishi bo'yicha va biz loyihada belgilangan mezonlar bo'yicha to'g'ri keladigan tashkilotlar ko'pchilik topshirgan. Aslida loyihamizda faqatgina Farg'ona va Toshkent shahar va viloyatlari qatnashishi belgilangan. Lekin topshirganlar ichida boshqa viloyat vakillari ham bo'lgan. Endi biz tushuntirdik, endi loyihamizni umumiy qarashlaridan kelib chiqqan holda keyingi loyihalarimizga jalb qilamiz deb va bu narsa niyatimizda bor. Bu loyihadan keyingi etaplarda ham boshqa hozirgi ko'ryapmiz, boshqa nodavlat notijorat tashkilotlari yoki tashabbuskor guruhlar ham boshida tushunmagan bo'lsa-da, hozir endi qiziqish uyg'onib juda ham yana boshqa biz ham loyihalarga qatnashaylik degan ma'noda qiziqish bildirishyapti. Bu bizni xursand qilyapti. Bu narsa loyihamizni yana ham barqarorligiga yana bitta
anaqa bo'ladi. Misol? Endi ko'rsatkich yoki misol sifatida aytsa bo'ladi. Feruza opa, savol: nima uchun aynan loyihada Toshkent hamda Farg'ona viloyatlari tanlab olindi? Nima asosida, qaysi faktor asosida bu hududlar ajratildi? Juda ham bir o'rinli savol. Zarnigor, biz bu loyihani yozayotganimizda biz ko'proq viloyatlarni qamramoqchi bo'ldik. Buning ichida Samarqand ham bor edi. Statistikadan qaradik. Bu pilotni bo'layotganligi uchun, ya'ni tajriba sinov loyiha bo'layotganligi uchun va 1-marta UNDF tashkilot tomonidan moliyalashtirilgan O'zbekiston uchun birinchi loyiha bo'layotganligi uchun biz ko'proq qayerlarda faol NNTlar ko'proq bo'lsa, shu nimani qaratmoqchi bo'ldik. Maqsaddi. Lekin o'sha yozilish jarayoniga kelganda o'zgarishlar ro'y berdi, yana korrektirovka deydi loyihani, ya'ni ko'rib chiqish, tahrirlash 1 yil davomida bo'lib o'tdi, 1 yil vaqt oldi. Loyiha o'zini tasdig'ini topgunigacha. Shunda bizda Farg'ona va Toshkent viloyatlari qoldi. Va biz amindikki, Toshkent shahrida, Toshkent viloyatida tashabbuskor guruhlarni topishimiz qiyin bo'lmaydi deb o'ylagandik. Haqiqatda bizda endi poytaxtda bunaqa tashabbuskor guruhlarimiz juda ko'p eshitar edik, ko'p ko'rar edik. Va Farg'onada bu bizni nimamiz bo'ldi, nima deydi, biz uchun ham yangilik bo'ldi. Farg'onada undan ko'p tashabbuskor guruhlar kelib chiqdi. Va bu bizni juda xursand qildi. Endi men aminmanki, boshqa viloyatlarda ham xuddi shunaqa tashabbuskor guruhlar yo'q emas, bor. Biz bularni keyingi loyihalarimizda balkim yana davom ettirsak, bunaqa tashabbuskor guruhlarni olib chiqishga harakat qilamiz. Albatta, men ham loyihaga Islomjon orqali, Islomjondan eshitib, ya'ni yana bir tashabbuskor guruh orqali eshitib, nima deydi, qiziqish bildirib qatnashganman. Chunki biz uchun ham qiziq, chunki har qanaqa loyiha, masalan, jamiyatni qaysidir bir tarmog'ini rivojlantirishga hissa qo'shadi. Bizniki, masalan, Qizlar ovozi klubi bo'lsa, aynan qizlarning tashabbuslari, ularning ta'lim jarayonlari, ularning rivojlanishiga qaratilgan loyihalar amalga oshiramiz hududlarda, har xil seminar, treninglar, shunga o'xshagan narsa tashkil qilamiz yoki bo'lmasam yordam berishga, ularni o'sha to'g'riroq yo'naltirishga, kerakli tashkilotlarga biriktirishga harakat qilamiz. Va biz uchun ham yaxshi imkoniyat deb hisobladik, ya'niki o'zimiz loyiha yozsakchi, balki nodavlat notijorat tashkilotga aylantiramiz tarmog'imizni, kengaytiramiz degan qarash bilan o'zi aslida kirgan edik. Haqiqatda bizga juda ham katta, nima deydi, maktab bo'ldi desam adashmagan bo'laman. Haqiqiy nodavlat notijorat tashkiloti sifatida, gegemon deydi-ku, o'sha gegemon bo'lgan yaxshigina tashkilotlar bor ekan, aynan jalb qilingan ekan bu dastur davomida. Biz ular bilan tanishdik, fikrlashdik. Biz uchun ularda deylik qarashlari haqiqatda yangilandi. Ya'niki biz bir osmonlarda reja qilayotgan bo'lsak, ular bizga real natijalarni ham ko'rsatishdi va biz umuman boshqa narsani xohlayotgan bo'lsak, ular bizga osmonlarcha natija beradigan bir tomonlarni, ufqlarni ko'rsatishdi. Haqiqatda yaxshigina maktab bo'ldi. Ayniqsa sizlar aytmoqchi, o'sha ko'zlagan maqsadi networking bo'lsa, yaxshigina networking bo'lsa, biz haqiqiy yaxshigina networking shakllandi va Farg'onada haqiqatda tashabbuskor guruhlarda bunaqa ko'p tashabbuskor guruh borligini bilmasdik. Ya'niki bizda o'sha ikkinchi etapda Farg'ona hududiga bag'ishlangan seminar treninglarda qatnashgan paytimizda aynan NNOlar bilan hamkorlikda o'sha tashabbuskor guruhlar bo'lindi. O'sha paytda ko'rdikki, tashabbuskor guruhlar ko'proq. Mana ham tashabbuskor guruhman, mana ham tashabbuskor guruhman. Bizga bitta NNO kerak, haligi moliyalashtirish uchun, loyihani realizatsiyasi uchun degan narsa bo'ldi-da, men aytdim, o'zim ham haqiqatda bizda tashabbuskor guruh ko'p ekan. Ya'niki ko'ngildan chiqarib, o'zini xohishi bilan insonlarni hayotini yaxshilashga, qaysidir jihatini yaxshilashga harakat qilayotgan, bugungi kunda jamiyat hayotiga befarq bo'lmagan qatlam vakillari ko'p ekan. Ayniqsa bular ayollar chidaligi, yosh qizlardan chiqayotganligi shunaqa xursand qildi o'sha paytda men qatnashganimda va ular bilan hozirgacha ham juda ham yaqin dugona bo'lib ketganmiz. Ayniqsa Toshkentdagilar ular bilan gaplashamiz, bog'lanamiz, ijtimoiy tarmoqlar orqali kerakli deylik o'sha yordamni olamiz. Albatta, har bitta men o'ylaymanki, amalga oshirilayotgan loyihalar jamiyatimizdagi insonlarni farovonligi uchun, ularni rivojlantirish uchun, ularni qaysidir jihatdan bilimini yana ham mustahkamlash uchun deb hisobladim. Menga katta maktab qilib berganinglar uchun men rahmat aytaman birinchidan.
loyiha mana bitta o'zim tashabbuskor guruh nima deydi misolida yaxshigina natijani beryapti nazarimda. Maylimi gapingizni davom ettirsam, loyihamiz o'zi muddatini aytadigan bo'lsak, bu 25-yil fevralda boshlangan. Hozir 1 yil o'tib, mana oxirgi sanalarni loyihani muddati bo'yicha rasmiy oladigan bo'lsak, 27-yil yanvarda tugashi kerak. Va hozir mana 26-yil martda turgan bo'lsak, loyihamizni qaysidir yarmini, ya'ni sizlar uchun, ya'ni tashabbuskor guruhlar uchun yoki bizni hamkorlarimiz deb aytamiz, endi loyihamizdagi ishtirokchi bo'lib o'zlarini his qilishsa-da, biz uchun hammalari hamkor va o'shaning uchun hamkorlikda deb hamma narsani birgalikda reja qilaylik deb aytamiz. Ya'ni birinchi boshlang'ich bosqichdan o'tgandek tasavvur qilsalaringda, chunki boshlang'ich mana maktabda ham boshlang'ich sinfda qobiliyatlarini namoyon qilishga yordam beriladi. Do'stlashtiriladi, bir-birlariga tanishtiriladi. Qanaqadir qiziqishlarini bir-birlariga tushunishib, haligi bir-biriga yaqin bo'lgan guruhlar paydo bo'ladi. Loyihani ikkinchi qismini oladigan bo'lsak, hozir mana yaqinda bizda bo'ladi ikkinchi loyihamizdagi belgilangan ikkinchi o'quv mashg'ulot, ikkinchi treningimiz. Bunda o'sha birinchi treningda to'ldirib boruvchi boshqa ko'nikmalar rivojlantiriladi. Ya'ni boshida ko'proq advokatsiya deymiz. Advokatsiya elementlarini baribir boshlang'ich nima deydi, 4 kunlik trening ichida hammasini chuqur o'rgatib bora olmasak-da, lekin hech bo'lmasa boshlang'ich ma'lumotlarni berishga harakat qilishdi bizni o'sha trenerlarimiz. Ikkinchi mana treningimizda birinchisini yana ham mustahkamlagan holda uni o'sha birgalikda rejalashtirilgan faoliyatlarni yana ham samarali amalga oshirish uchun yana ko'proq bilim berishadi va shu ikkinchi treningimizda ko'proq amaliyotga ko'proq e'tibor beriladi. Faqatgina ma'lumot taqdim qilinmasdan, ya'ni har bir ma'lumot ana shu guruhlar, kichik guruhlarda mana shu amaliyotdan o'tkaziladi. Chunki treningimiz yakunlangandan keyin bizning o'sha rejamiz bo'yicha may oyida bitta konferensiyamiz yana rejalashtirilgan. Bunda yana mana shu kungacha o'tgan nimalardan, bosqichlardan olgan bilimlarimizdan, tajribalarimiz bilan biz bo'lishamiz. Ya'ni hammamiz birgalikda bo'lishamiz va undan keyingi etapda bu loyihamizni shu 3-bosqichi boshlanadi. 3-bosqichda faoliyat boshlanadi. Mana shu nodavlat notijorat tashkiloti va tashabbuskor guruh, bu bitta juftlik yaratilib, mana shu nodavlat notijorat tashkiloti hamda tashabbuskor guruhi bitta kichkinagina mini loyihani amalga oshirishadi. Ularni birlashtiradigan bir umumiy g'oyani shakllantirgan, nima qilgan holda loyiha, kichik loyihani yozib, uni amalga oshirish jarayonlari bo'ladi. Va bu mavzular asosan yana fuqarolik jamiyati, yana ayollarimizga tegishli bo'lgan masalalar, yoshlarimizni jalb qilish va mana bu jarayonda asosiy maqsadi shundaki, tashabbuskor guruhlari nodavlat notijorat tashkilotlarini bir jamoasi sifatida foydalansa, tashabbuskor guruhlar norasmiy guruh bo'lganligi uchun o'zini fikrlarini, g'oyalarini mana shu rasmiy nodavlat notijorat tashkilotlarini imkoniyatlaridan foydalanadi. Nodavlat tashkilotlari bo'lsa, o'sha odam resurslari sifatida, jamoa sifatida tashabbuskor guruhning vakillarini bilimlari va tajribalari, energiyalaridan foydalangan holda birgalikda qanaqadir bir kichkina, bu bo'lishi mumkin bitta seminar, bu bo'lishi mumkin qanaqadir bir festival bo'lishi mumkin yoki bir kichkinagina bir tadbir bo'lishi mumkin. Ya'ni o'sha hatto har xil masalalar bor, chunki biz nimamizda, loyihamizda hozir hamkorlarimiz ichida salomatlik bilan shug'ullanayotganlar bor. Bundan tashqari bizda ekologiya bo'yicha faoliyat yuritayotganlar bor va hammalarini nimalari, faoliyatlari har xil. Va mana shu yo'nalishda aynan ayollar
tashabbuslarini qo'llagan holda jamiyatimizda bo'layotgan masalalarni birgalikda muhokama qilib hal qilishga harakat qilamiz. Va mana shu bilan loyihamiz keyingi natijalarini shu oxirgi yana bitta uchrashuvimizda yakuniy taqdimotini qilamiz, xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Loyiha ishiga omad. Menda yana bitta oxirgi savol ekanlaringga ham birda kim javob beradi bilmadim. Loyiha yozish uchun motiv qayerdan kelgan? Nima sababdan aynan shu loyiha yozildi va nima uchun aynan yangi BMTning bo'limi O'zbekistonga kiritildi? Juda yaxshi savol berdingiz, Zarnigor. Bizda asosan shu markazimizda jamoaviy uchrashuvlarimiz doimiy ravishda bo'lib o'tadi. Buni biz staff meeting deymiz. Ya'ni biz ish faoliyatimiz boshlaganimizda loyihalarimiz birinchi navbatda faqatgina olis hududlarni ichimlik suvi bilan ta'minlashga qaratilgan bo'lgan. Va biz olis hududlarda ishlab yurganimizda aynan shu ayollarni kunlik ish o'zlarini kunlik bir bandligini ko'rib, ayollar bilan nimadir qilishlarimiz kerakligini xayolimizga tugib yurardik. Va shunaqa imkoniyat bo'lib qolganki, bizni bitta loyihaga, ya'ni shu o'rinda aytib o'tish kerak, Respublika Sabr nodavlat notijorat tashkiloti bor. Hamkorlikda biz memorandum tuzib birgalikda loyihalarni amalga oshirishga va ularning ham neformal tarmoqlariga a'zo bo'lishga biz muvaffaq bo'lganmiz va birgalikda shu ayollarni kasb-hunarga o'qitish va bandligini ta'minlash bo'yicha shu ijtimoiy buyurtmani bir amalga oshiruvchi bajaruvchisi sifatida ishni boshlaganmiz. Va shu o'rinda o'zimiz ham parallel, ya'ni kichik loyihalarimiz ham amalga oshirilib borilayotgan bo'lgan. U ham aynan shu kichik loyihalarimiz ham ayollarni kasb-hunarga o'qitish va bandligini ta'minlashga qaratilgan bo'lgan va bizni qiziqishlarimiz bir joydan chiqib, shu yo'nalishga alohida yo'nalish ochishga biz shunda maqsad qilib qo'yganmiz. Va shu taraqqiyot markazida alohida shu yo'nalishimiz va Nargisaxon boshchiligida mana bugungi kungacha bizda boshqarilib kelyapti. Shu loyihalarimiz ketinma-ketin bir-birini to'ldirib borilyapti. Va bu loyihaga yetib kelishimizga demak turtki, bizda ayollarni o'qityapmiz, kasb-hunarga ularni bandligini ta'minlayapmiz, biznesga yo'naltirilyapti, hamkorlarimiz bilan birga ishlayapmiz va qaysidir tarmoqlarda a'zomiz. Va endi bu tarmoqlarda o'zini ham rivojlantirish kerak va salohiyatini oshirish kerak degan bir g'oya kelib chiqdi va aynan shu loyihaga asos solindi. Tushunarli. Yana bitta o'sha qo'shimcha, men o'zim o'zimiz taraqqiyot faoliyati bo'yicha har qanaqa hududga borganimizda birinchi o'rinda ayollarning hayotiga e'tibor beraman. Har qanaqa loyihalar yo'nalishi bo'yicha hududlarga borganimizda ayollarda turli xil qiyinchiliklar borligini ko'rardik. Biz o'zimizni boshqa bir kichik loyihalarimiz orqali har qanaqa o'zimizni qo'limizdan keladigan turli xil fondlarda, imkoniyatlardan foydalangan holda o'sha dastlabki loyihalarimiz asosan ayollarni shu iqtisodiy qo'llab-quvvatlash, ya'ni o'sha ularga motivatsiya berish, ularni qobiliyatlarini namoyon qilgan holda, ya'ni o'zlariga tushuntirib, sizni qo'lingizdan misol uchun mana pishirish qo'lingizdan kelar ekan. Keling, buni sal tartibli qilamiz, bunaqasiga olamiz degan mana shunaqa bizni loyihalarimizda motivatsion treninglar bo'lar edi, keyin o'sha tadbirkorlikka yo'naltirish treninglari bo'lardi. Qisman loyihalar ichida imkoniyatidan kelib chiqqan holda ularga jihozlar olib berilgan va keyingi loyihalarimizda, ya'ni har bitta loyihamizni biz mukammallashtirib borganmiz. Albatta. Nima kerak? Bu loyihada bunaqa kamchilik bor edi, keyingisiga buni qo'shsak yaxshi bo'lardi degan ma'noda u bir-birini to'ldirib borardik. Bu UNDF tomonidan e'lonni ko'rganimizda bizga yoqqan tarafi bitta faqatgina biz o'zimiz bitta tashkilot sifatida emas, bir nechta tashkilotlar bilan birlashgan holda va fuqarolik jamiyatida norasmiy bo'lsa-da faoliyatini olib yurgan boshqa guruh vakillarini ham jalb qilgan holda
turli xil o'sha jamiyatdagi ayollarga tegishli bo'lgan turli xil muammolarga yetib borishga imkoniyat sifatida ko'rganmiz va shu g'oya bilan yozilgan, chunki hali aytganimdek bizni hamkorlarimiz ichida turli xil yo'nalishda faoliyat olib borayotgan vakillar bor. Ya'niki shaharda bo'ladimi yoki qishloq hududida bo'ladimi, hamma joyda ayollarimizni bezovta qilayotgan turli xil masalalar bor va ular orqali mana shu masalalarni birgalikda muhokama qilgan holda kengroq kirishga ayni mana shu loyiha bizga kengroq mana shu masalalarni muhokama qilishga hozir imkoniyat yaratyapti. Men o'ylaymanki, loyihamizni keyingi bosqichlarida bizda maqsadlarimizdan yana bittasi biz strategik reja tuzish. Mana shu rejani ichida mana shu jamiyatda turli xil masalalarda qanday qilib bu faoliyatlarni amalga oshiramiz, qaysi tarafdan qilsak yaxshi va qaysi tarafdan bizga yana yordam kerak. Ya'ni bu bitta tashkilot bilan emas yoki bitta loyiha bilan emas, albatta davlat tomonidan ham qo'llab-quvvatlash, birgalikda mana shu nodavlat tashkilotlari hamda boshqa donorlarni ham qo'llab-quvvatlashi bilan birga bo'lgandagina keyin natijalarimiz ko'proq, kengroq bo'ladi deb o'ylayman. Albatta, O'zbekistonda ayollar tashabbuslarini rivojlantirish orqali fuqarolik jamiyatini, fuqarolik faolligini oshirish bugungi kunda dolzarb masalalardan biri. Aynan davlat rahbari tomonidan ham bugungi kunda aynan ayollarni, yoshlarni faolligiga katta e'tibor qaratilyapti va siyosatda deysizmi, har jabhada bugungi kunda ayollarni qobiliyatidan ham foydalanish kerakligi bot ta'kidlanmoqda albatta. Biz o'ylaymizki, albatta bu kabi ayollarga bag'ishlangan loyihalar juda ham kerak jamiyat uchun. Chunki aslida barchani tarbiyalaydigan zot bu ona, barchaga ta'lim beradigan zot ham bu ayol va mana shunday jamiyatimizdagi mana shu kabi xilqatlarni qo'llab-quvvatlash albatta jamiyat taraqqiyoti uchun beqiyos hissa qo'shadi va agarda ayol kulsa, jamiyat kuladi, dunyo kuladi deydi. Bularni qanchalik baxtli qilishga harakat qilinsa va bularga qanchalik ko'p e'tibor va loyihalar amalga oshirilsa, albatta bugungi davlatimiz oldiga qo'yilayotgan ayollar faolligini oshirish, jamiyatda ayollarning o'rnini yana ham mustahkamlash, ayniqsa siyosatda mustahkamlash, rahbar ayollarni yetishtirish va ularni amalga oshirayotgan loyihalar orqali insonlarga foydasi aynan ko'proq tegayotganligini ta'kidlab o'tishmoqda va o'ylaymizki, loyiha mana shunday ayollarni qo'llab-quvvatlaydi va ular rahbarlik qilayotgan turli xil tashabbuskor guruh bo'ladimi, nodavlat notijorat tashkilot bo'ladimi, ularni rivojlanishiga albatta yordam beradi. E'tiborlaring uchun rahmat. Rahmat taklif uchun.